avvalambor shu dargohni ochgan inson Muzaffar Sattiyevga katta rahmatlar bo'lsin. Keyin bizani shu dargohga o'qitgan ustoz, ustozalarimizga katta rahmat. Ularga Xudo Alloh taolo ajr hisoblarini ziyoda qilib bersin. Amin. Shu ustozlarimiz, ustoz Isroilxon Ortiqovga katta rahmat aytamiz. Keyin boshlang'ich ustozimiz Oqilaxonga rahmat aytamiz. Keyin Alloyor ustozimizga katta rahmat aytamiz. Shu yerga ishlashayotgan, dars berishayotgan hamma ustoz-ustozalarga o'zimizni cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Guruhimiz nomidan, mashriq o'tirganlar nomidan. Rahmat.